Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Men Registon ta'lim loyihasi 3-tepa filialining tarix fan o'qituvchisi Ashurov Ulug'bek bo'laman. Onlayn testlarimizning tahlillarini video tarzida olishni boshladik va sizga quyida tarix fanidan bo'lib o'tgan onlayn testni tahlillarini tasniflab o'tamiz. Marhamat, boshladik. Demak, dastlabki savolimiz: shaharning bosh darvozasidan boshlangan ko'chalar markaziy maydonga, ibodatxona va hukmdor saroyiga olib borgan. Ibodatxonalar xudolar haykallari bilan hashamatli bezatilgan edi. Ushbu ma'lumot qadimgi qaysi hududning shaharlari haqida ketmoqda? Ya'ni o'sha hududda joylashgan shahar haqida ta'rif berilgan va biz bu shaharni topishimiz kerak. A javobimizda Eron shaharlari, B javobimizda Mesopotamiya shaharlari, C javobimizda qadimgi Yunon shaharlari va D javobimizda Hindistonning qadimiy shaharlari deb javob berilgan. Biz to'g'ri javob deb Mesopotamiya shaharlarini olamiz. Ya'ni yuqoridagi berilgan ta'riflar Mesopotamiyaning shaharlariga oid. Keyingi savolimiz: tarixda 70 ming legioner halok bo'lgan va shu yerda bir raqami qo'yilgan. Bir raqamiga qaysi jangda bo'lib o'tgan voqealigini moslashtirishimiz kerak. İki rakamda ise 300 Spartalik jasorati nomini olgan tarixiy janglar qayerda bo'lib o'tgan edi? A qilib belgilangan bizda Zama jangi, B deb belgilangan Plateya jangi, C Fermopil jangi, D Kan yaqinidagi jang. Bilamizki 216-yilda Rimliklar bilan Karfaginlar o'rtasida Kan yaqinida jang bo'lgan va Kan yaqinida 70 ming Rimlik legioner halok bo'lgan edi. Ya'ni biz birga D'ni to'g'rilaymiz va ikkinchisi 300 Spartalik jasorati. 300 Spartalik jasorati esa Fermopil jangida miloddan avvalgi 480-yilda yuz bergan edi. Ikkiga C'ni to'g'rilasak, javobimiz C javob bo'ladi. Ya'ni birga D, ikkiga C. Keyingi savolimiz: quyidagilardan qaysi biri muvofiq kelmaydi? Ya'ni bizga 4 ta variant berilgan va 4 ta variantimiz ichidagi to'g'ri kelmaydiganlarini biz belgilashimiz kerak. Xo'p, quyidagi javobimizda Mesopotamiya olam yaratilishi haqidagi eng qadimgi asotirlardan biri paydo bo'lgan. Haqiqatda bu to'g'ri. Shunday asotirlar paydo bo'lgan. Keyingisi Bibliya. Yer yuzini suv bosishi to'g'risidagi to'fon rivoyati paydo bo'lgan. Bibliyada haqiqatdan ham yer yuzidagi to'fon rivoyati, uni suv bosishi, odamni yaratilishi kabi haqida ma'lumotlar berilgan. Keyingi javobimizda Avesto belgilangan. Avestoda Baxtriya, So'g'd, Xorazm aholisi madaniyati to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilgan. Haqiqatdan ham Avesto O'rta Osiyoning eng qadimgi yozma manbalaridan biri hisoblanib, unda Baxtriya, So'g'd, Xorazm aholisi haqida madaniyat berilgan. Keyingi javobimizda Tit Liviy Yunon Rim sarkardasi haqida kitob yozgan degan ma'lumot berilgan. Yo'q, mana shu variantimiz to'g'ri kelmaydi. Tit Liviy Rim tarixi haqida asar yozganligi uchun bu variant bizda to'g'ri javob deb olinadi, ya'ni muvofiq kelmaydi. Keyingi savolimizda bizga grafik jadval berilgan va grafik jadvalda keltirilgan tarixiy shaxslar tomonidan bosib olingan hududlarni to'g'ri moslashtirishimiz kerak. Demak, birinchi raqamda bizda berilgan Doro 1, ikkinchi raqamda berilgan Oktavian, uchinchi raqamda ham Oktavianni to'g'risidan joylashtirilgan, 4-chi raqamimiz va 5-chi raqamimiz to'g'risidan Trajan joylashtirilgan va 6-chi va 7-chi raqamlarimiz to'g'risidan Tutmos 2 joylashtirilgan. Biz to'g'ri javob deb 2, 5, 6 ni olamiz. Chunki Oktavian Misrni egalladi haqiqatdan ham. 31-yilda Yunoniston qirg'oqlarida u Antoniy bilan urushdi va 30-yilga kelib Misrni Rimni provinsiyasiga aylantirdi. 5. 5-chiga Trajan va Suriya. Trajan davrida 98-yilda Rimda hokimiyat tepasiga kelgan Trajan Suriya va Mesopotamiya hududlarini egallaganligi bizga tarixdan ma'lum. Bu ham muvofiq keladi. Keyingi javobimizda 6 berilgan edi, ya'ni Tutmos 2. 6 to'g'risidan Suriya turibdi. Tutmos 2 davrida haqiqatdan ham Suriya hududlari egallangan edi. Demak, javobimizda 2, 5, 6 bo'ladi. Keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savolimiz: arablar tomonidan Madinat Ash-Shosh va Muhammad Shayboniy xon tomonidan Toshkent bosib olingan yillarni berilgan xatoni toping. Ya'ni arablar tomonidan qachon Madinat Ash-Shosh, ya'ni hozirgi Toshkent shahri egallandi va Muhammad Shayboniy xon tomonidan qachon Toshkent egallandi? Shularni muvofiqini topishimiz kerak. Bilamizki, arablar, ya'ni Qutayba boshchiligidagi qo'shin 713-yilda o'z qo'shinlarini ikki qismga bo'ldi. Bir qism Toshkentga, ya'ni Madinat Ash-Shoshga, ikkinchi qismi esa Qutayba boshchiligida Farg'onaga ketgan edi. 713-yilda Toshkent egallandi
Shayboniyxon tomonidan esa 1503-yilda Toshkent shahri egallangan edi. To'g'ri javobda biz B javobni, ya'ni 713 va 1513-yillarni olamiz. Keyingi savol. Quyidagi tarixiy shaxslardan kim Samarqand qamalini Ko'ksaroydan turib amalga oshirgan? Bilamizki, Samarqand ko'p yillar davomida, asrlar davomida dushmanlar tomonidan talangan shahar hisoblanadi. Chunki u Movarounnahrning eng markazi va markaz bo'lmagan holatda ham markaziy shaharlardan biri edi. Samarqand egallandi degani Movarounnahr egallandi degan tatbiqda olib borilardi. Shuning uchun ham Samarqandga ko'plab hujumlar uyushtirildi va shu hujumlardan birida qaysi bosqinchi Samarqand qamalini Ko'ksaroydan turib nazorat qilib turgan? Bizda variantlarimizda Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur, Chingizxon va Muhammad Shayboniy xonlar berilgan. Amir Temur Samarqandni qamal qilishi bu mantiqqa muvofiq kelmaydi, chunki u 1370-yilda Balxni egallagan paytda Movarounnahrning amiri deb e'lon qilingandi va o'z-o'zidan u davlatning poytaxti etib Samarqandni belgilagandi. O'z shahrini u qamal qilmaydi. Zahiriddin Muhammad Bobur. Zahiriddin Muhammad Bobur haqiqatan ham Samarqandni qamal qilgan. 1497-yil, 1501-yil, 1511-yillar oralig'ida u Samarqandni 3 bor egallagan, lekin Boburning o'zi qamal qilingan, lekin u Ko'ksaroydan turib qamal qilmagan shaharni. Bir javobimizda Muhammad Shayboniyxon berilgan. Muhammad Shayboniyxon Samarqandni egallagan, 1500-yil qisqa muddat egalladi, 1501-yil to'liq egalladi. Lekin hech bir jangida u Ko'ksaroydan turib boshchilik qilmagan. Chunki 1500-yilda u jangsiz egallagan, 1501-yilda u Xonigil mavzesida edi, Boburni qamal qilishni boshladi. To'g'ri javobimizni biz Chingizxonni olamiz. 1220-yilning mart oyiga kelganda Chingizxon Samarqandni 12 kun qamal qiladi va o'sha 12 kunlik qamalni boshqaruvini Ko'ksaroydan turib boshqargan edi. To'g'ri javob Chingizxon. Keyingi savolimiz, ilk o'rta asrlarda quyidagi janglarni yuz berish davriga ko'ra xronologik ketma-ketlikda joylashtiring deyilgan. Bizga 4 ta jang berilgan va biz uning yillarini joylashtirib va ularni tarixiy ketma-ketlikda joylashtirishimiz lozim edi. Birinchi jangimiz Qizil Ravot jangi. 1410-yil 20-aprelda Mirzo Ulug'bek bilan Shayx Nuriddin o'rtasida bo'lib o'tadi. Ikkinchi jangimiz Arzinjon yaqinidagi jang. Bu 1230-yilning avgustiga kelganda Jaloliddin Manguberdiga qarshi quyidagi hukmdorlar zarba berishgan. Ya'ni Konyo, Jazira, Damashq, Misr hukmdorlari. Bu 1230da bo'ldi. Issiqko'l yaqinidagi jang. Issiqko'l yaqinidagi jangni 1425-yilda Mirzo Ulug'bek Mo'g'ulistonga qarshi amalga oshirdi. Garni qalasi yaqinidagi jang. 1225-yilning avgustida Jaloliddin Manguberdi tomonidan gurjularga qarshi hujum boshlanadi va Garni qalasi yaqinida 60 ming kishilik gurjular qo'shini yengiladi. Biz to'g'ri javob tariqasida C javobni olamiz. Ya'ni birinchi 4, undan keyin 2, 1, 3 degan variant olinadi tarixiy ketma-ketlikda. Keyingi savol. Ilk o'rta asr allomalaridan kim mintaqa geografiyasiga doir ma'lumotlar to'plagan? Aynan jumlaga e'tibor bering. Mintaqa geografiyasi. Bizning birinchi variantimizda Ahmad al-Farg'oniy berilgan. Ahmad al-Farg'oniy 797-865-yillarda yashab o'tgan ijodkor hisoblanib, bu inson matematika, astronomiya, geografiya sohasida ijod qilgan, lekin aynan mintaqa geografiyasiga oid ilmlar to'plamagan. Keyingisi Abu Rayhon Beruniy. Abu Rayhon Beruniy ham matematika, astronomiya, tarix, geografiya sohasida ijod qildi. Lekin aynan mintaqa geografiyasi degan jumla uni hayotidagi ma'lumotlarda uchramaydi. Keyingisi Abu Nasr Farobiy. Abu Nasr Farobiy juda ko'plab sohalarda ijod qilgan, lekin uning hayoti va ijodida ham aynan mintaqa geografiyasiga oid ma'lumotlar uchramaydi. Biz to'g'ri javob tariqasida Mahmud az-Zamaxshariyni olamiz. Mahmud Zamaxshariy o'zi ko'plab shaharlarda ijod qildi. Buxoro, Bag'dod, Hirot, Makka, Marv, Nishopur, Isfahon, Shom shaharlarida yurib ilm oldi va birinchi navbatda mintaqa geografiyasiga oid ilmlar to'pladi va shu soha va boshqa sohalar bo'yicha 50dan ortiq asar yozdi. Aziz o'quvchilar, demak, to'g'ri javobimiz Mahmud az-Zamaxshariy bo'ldi. Keyingi savolimiz. O'rta asrlar davrida Eronning qaysi shaharlarida 200 mingdan ortiq aholi yashar edi? Ya'ni bu ma'lumotlar 15, 14, 16 asrlarga tegishli ma'lumotlar. Ya'ni o'sha davrlarda shaharlarda, Osiyo shaharlarida 16 asrda Pekinda 1 million, Nankinda undan ko'proq aholi yashagan edi va aynan shu jumlalarning pasida aytilgan Eronning Isfahon va Shiroz shaharlarida 200 mingdan ko'proq aholi yashagan degan ma'lumot berilgan. To'g'ri javob tariqasida Isfahon va Shirozni tanlaysiz. Keyingi savolimiz.
Quyidagilardan sulola yoki davlat asoschisi berilgan tarixiy shaxslarni aniqlang. Ya'ni quyida bizda tarixiy shaxslar, ya'ni hukmdorlar berilgan, ulardan qaysi biri o'z davlatiga asos solgan demoqchi savolda. Demak, Asparuh birinchi nimamizda turibdi qatorimizda. Asparuh 640-701-yillarda yashab o'tgan hukmdor hisoblanib, bu inson 681-701-yillarda hukmronlik qilgan va 7-chi asrga kelganda u Bulg'or podshohligiga asos soldi. Haqiqatan ham buni sulola asoschisi sifatida olishimiz mumkin birinchini. Keyingisida Semyon berilgan. Semyon, Buyuk Semyon deyiladi. 893-927-yillarda hukmronlik qilgan bu shaxs o'z davlatiga asos solmagan, lekin Asparuh asos solgan Bulg'or davlatini bu kuchaytirgan xolos. Ya'ni Semyon bor variantini biz o'chirib tashlaymiz. Keyingisi Orxon deyilgan. Orxon bilamizki, Usmoniylar sulolasining eng kuchli hukmdorlaridan biri bo'lib, Sultan Usmonning o'g'li hisoblanadi. Usmoniylar sulolasiga Sultan Usmon asos solgan va uning islohotlarini o'g'li Orxon davom ettirdi. Shuning uchun biz Orxonni sulola asoschisi sifatida ola olmaymiz. Uchinchi, ya'ni Orxon varianti bor javobni ham o'chirib tashlaymiz. Keyingimiz, 4-chisida Sultan Tog'rulbek berilgan. Sultan Tog'rulbek bilamizki, Saljuqiylar davlatiga asos soldi. Saljuqiylar davlati tarixda 1038-yildan 1308-yilgacha bo'lgan davrda yashagan ulkan davlat hisoblanadi. Va bu davlatning asoschisi Sultan Tog'rulbek edi. Biz to'g'ri javob tariqasida demak 1ni 4 ni olyapmiz. Keyingi hukmdorimiz 5 Bobur Mirzo. Demak Bobur Mirzo 1483-yilda Andijonda tug'ildi. Ota bobosi hisoblangan Amir Temur davlatining poytaxti Samarqandni egallashga va bobosining davlatini tiklashga harakat qildi. Lekin Shayboniy xonning tazyiqlari natijasida u janubga tomon, ya'ni Afg'oniston va Hindiston tomoniga ketishga majbur bo'lgan Bobur Mirzo. 1504-yilda u Afg'onistonni egalladi va u yerda bir muddat hukmronlik qilgandan so'ng 1526-yil 21-apreldagi Panipatdagi jangda Ibrohim Lodiyni mag'lubiyatga uchratadi va Hindistonda Boburiylar imperiyasiga asos soldi. Biz Bobur Mirzoni ham sulola asoschisi sifatida olamiz. Demak, bizga to'g'ri variant sifatida 1, 4, 5 olinyapti. Va keyingi hukmdorimiz Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek 1394-yildan 1449-yilgacha hukmronlik qilgan, yashab o'tgan va 1409-yilda o'z hukmronligini boshlagan. Ammo bu inson sulola asoschisi emas. Temuriylar saltanatining hukmdorlaridan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham Mirzo Ulug'bekni biz sulola asoschisi sifatida ola olmaymiz. Keyingi qatorimizda Sejjon Buyuk berilgan. Sejjon Buyuk Koreyada 1418-yildan boshlab hukmronlik qilgan Choson sulolasida, lekin bu inson ham sulola asoschisi emas. Faqat bu inson tarixda islohotchilik ta tashabbuskorligi bilan ajralib turgan hukmdor hisoblanadi. Sejjon Buyukni ham biz variantdan o'chirib tashlaymiz. Keyingisi Shohruxbey. Shohruxbey 1709-yilda kelganda Farg'ona vodiysini Buxorodan ajratib chiqqan hukmdor hisoblanadi va Qo'qon xonligiga asos solgan, ya'ni uning davridan boshlab Qo'qon alohida davlat sifatida shakllandi. Biz to'g'ri variant sifatida 1, 4, 5, 8, 1, 4, 5, 8 variantlarni olamiz. Va oxirgi qatorimizda Abul Fayzxon berilgan. Abul Fayzxon Buxoroda Ashtarxoniylarning so'nggi hukmdori hisoblanadi. Lekin bu inson o'z sulolasiga asos solmagan, uni davriga kelganda mamlakat parokandalikka uchradi va turli bosqinlarga sabab bo'lgan. To'g'ri variantni eslab qolamiz o'quvchilar 1, 4, 5, 8. Keyingi savolimiz. Quyidagi ma'lumotlarni tahlil qilib, Euler-Wien diagrammasiga mos javobni tanlang debdi. Euler-Wien diagrammasida bizda birinchisida Buyuk Alfred turibdi. Hukmronlik yillari 871'dan 900'gacha. Keyingisi, ikkinchi qatorimizda bu Filip Tur turibdi. Hukmronligi 1385'dan 1314-yilgacha, 1285'dan 1314'gacha bo'ladi. Ya'ni Fransiyada hukmronlik qilgan. Uchinchisida esa biz ikkalasiga tegishli ma'lumotni olishimiz kerak. To'g'ri variant sifatida biz birinchiga B ni to'g'rilaganmiz. Ya'ni B da u bosqinchilarni jazolash orzusidagi jangchilarni yig'adi. Haqiqatan ham Buyuk Alfred 879-yilda daniyaliklar bilan sulh tuzdi. Va bu sulhdan foydalangan ravishda u 5ta inson 6 kishini qurollantirish majburiyatini xalqqa yukladi. Va shuning natijasida kuchli qo'shin tuzildi uni davrida. Bu qo'shinlar daniyaliklar va boshqa bosqinchilarga qarshi kurashish maqsadida tuzilgan edi. Bu to'g'ri keladi, bir gapi. 2 Filip 4. 2ga biz C variantini to'g'ri qilib to'g'riladik, ya'ni Yevropa hukmdorlaridan birinchi bo'lib cherkovdan soliq talab qildi. Haqiqatan ham Filip 4 o'z hukmronligi davrida
Papa Bonifatsiy 8 hukmronlik qilib turgan davrlarda cherkov mulklaridan soliq talab qilgan Yevropadagi ilk hukmdor hisoblanadi. Demak, 2-gasi. 3-ga biz F'ni to'g'riladik, F'ni. Ya'ni F'da nima deyilgan? 29 yil hukmronlik qilgan. Haqiqatan ham hisoblab ko'rsak, ikkala hukmdor ham 29 yil davomida hukmronlik qilgan. Demak, to'g'ri javobimiz 1B, 2C, 3F bo'lgan javoblar to'g'ri keladi. Keyingi savolimiz 1778-yilda Husniddin asari kim tomonidan yozilgan edi? Aynan shu davrda ko'plab asarlar bitilgan, shularning ichidan Husniddinning muallifini topishimiz kerak. A variantimizda Muhammad Doniyor, Yoqub Doniyorbek berilgan. Xo'p, bu insonga Gulshanul Mulk degan asari bor, Husniddin bu insonga tegishli emas. Keyingisi Mirzo Abdulqodir Bedil. Bu insonning 4 unsur degan asarlari bor. Saydo Nasafiy, Saydo Nasafiy Buxoro shoirlari taqdiri sulton rutbasi bilan ulug'lanadi va bu insonning asarlarining nomi hayvonot nomi hisoblanadi. Keyingi ijodkorimiz Muhammad Niyoz Nishotiy. Muhammad Niyoz Nishotiy haqiqatan ham 1778-yilda Husniddin asarini yozdi. Bunda davlatlar va insonlar xulqidagi nima qusurlar haqida keng miqyosda ma'lumot berib o'tgan. To'g'ri variantimiz D javob bo'ladi, ya'ni Muhammad Niyoz Nishotiy. Keyingi savolga o'tamiz. Quyidagi qaysi hududlar, ya'ni hududlarda qaysi me'moriy inshootlar qurilganligini to'g'ri moslashtiring. Demak, bizga quyidagi jumlalarda shaharlar berilgan va shaharlarda qurilgan me'moriy obidalar berilgan. Biz shuni to'g'ri tartibda moslashtirishimiz lozim bo'ladi. Demak, 1 raqamida Buxoro xonligi berilgan, 2 raqamida Xiva xonligi berilgan, 3 raqamida esa Qo'qon xonligi berilgan. Demak, o'quvchilar, eslaymiz, Buxoroda qanaqa imoratlar qurilgan, Xivada qanaqa, Qo'qonda qanaqa imoratlar. Birinchi ko'z oldimizda shularni jadvalini gavdalantirib olishimiz lozim. Demak, 1-ga biz C'ni to'g'rilaganmiz, ya'ni Buxoroda haqiqatan ham C variantimizdagi Qulbobo Ko'kaldosh imorati qurilgan. 2 Xiva xonligida biz B varianti to'g'rilab oldik. Pahlavon Mahmud maqbarasi. Haqiqatan ham Pahlavon Mahmud maqbarasi Xiva xonligida joylashgan va bu Olloqulixon davrida juda chiroyli tartibda bezatildi va hatto Olloqulixonning qabri ham shu yerda joylashtirilgan. Qo'qon xonligi. Qo'qon xonligida Modarixon maqbarasi degan. 19. asrning birinchi choragida qurilgan Daxmayi Shohxon Norbutabiy tomonidan va undan keyingi hukmdorlar tomonidan qurdirilgan va shakllantirilgan edi. Aynan Norbutabiy o'sha imoratning ichida o'z onasiga bag'ishlab Modarixon maqbarasini qurdirgan. Nima sababda aynan Modarixon deb ataldi? Chunki tojik tilida ona modar degani, ya'ni onasiga bag'ishlab qurilgan maqbarani u Modarixon deb atadi. To'g'ri javobga biz 1C, 2B, 3A bo'lgan javoblarni olamiz. Keyingi savol. Gannoverlar sulolasi quyidagi qaysi davlatda hukmronlik qilgan edi? Gannoverlar sulolasi hukmronlik qilgan davlatni olamiz, qarang. A variantimizda bizda Italiya berilgan, B variantimizda Angliya berilgan, C variantimizda Avstriya berilgan, D variantimizda Fransiya berilgan. Bilamizki, 1714-yilga kelganda Angliyada hukmronlik qilayotgan Stuartlar sulolasining so'nggi vakili ham vafot etdi va shundan keyin Angliyada o'sha Gannoverlar sulolasidan bo'lgan Georg I hokimiyatga pasaya keladi va ular 18. va 19. asrlar davomida Angliyani boshqargan sulola hisoblanadi. To'g'ri variant Angliya. Keyingi savolimizda harflar joylashtirilgan va o'sha harflarga to'g'ri jumlalarni qo'yishimiz kerak. A berilganda u haqida fikr. Amerikada oq tanli aholiga mansub kishilar bilan hindular o'rtasidagi nikohdan tug'ilgan avlod. B berilgan. Oq tanli bilan qora tanli kishilar o'rtasidagi nikohdan tug'ilgan avlod. Biz ya'ni shu ta'riflarga mos variantni belgilashimiz kerak. A variantimiz ya'ni oq tanli bilan qora tanlidan, oq tanli bilan hindulardan tug'ilgan avlod nima deb ataladi? Oq tanli bilan hindulardan tug'ilgan avlodni biz metislar deb ataymiz. Ya'ni biz birinchi berilgan qatorimizga A ga 2 ni to'g'rilaymiz. A harfiga 2, ya'ni metislarni. Keyingisi oq tanli bilan qora tanlilardan tug'ilganlar esa bular mulatlar deb ataladi. B ga 4 ni to'g'rilaymiz. To'g'ri javobimiz A 2, B 4 bo'ladi. Keyingi savol. Eronda yuz bergan Bobiylar qo'zg'oloni haqidagi to'g'ri ma'lumotlarni aniqlang. Bilamizki, Eronda 1848-yildan boshlab to 1850-yillar o'rtalariga qadar Said Ali Muhammad tomonidan Bobiylar qo'zg'oloni tashkillashtirildi. Bu qo'zg'olonga xos bo'lgan xususiyatlarni topamiz. Demak, qarang. Birinchida berilganimizga qo'zg'olon shoh tuzumi, zulmi va yerigaligiga qaratilgan edi.
Haqiqatdan ham qo'zg'olon shunga qarshi qaratilgan. Keyingisi, qo'zg'olonda harbiylar orasidan chiqqan general Abdul Qodir boshchilik qildi. Yo'q, Abdul Qodir Eronda emas, balki Jazoirda fransuzlarga qarshi kurashdi va 1847-yilda vafot etgan. Ikki bor variantni chiqarib tashlaymiz. Uchinchisida, qo'zg'olon ishtirokchilari asosan hunarmandlar, mayda savdogarlar, shahar kambag'allari va shahar atrofida yashovchi dehqonlardan iborat edi. Haqiqatdan ham shu uchinchi variantimizdagi berilgan tabaqalar bobiylar qo'zg'olonining asosini tashkil etadi. Demak, to'g'ri variant sifatida 1 va 3ni olamiz. 4-chida qo'zg'olon ishtirokchilari asosan mardikor va hunarmand kasiblardan iborat edi. Bunaqa variant to'g'ri kelmaydi bizga. Qo'zg'olonda harbiylarning yuqori qatlamlari qatnashdi. Yo'q, bunaqa variant ham bobiylarga xos emas. Demak, to'g'ri javob sifatida biz 1 va 3ni olamiz. Keyingi savol. Turkiston general gubernatorligi qaysi yillarda hukm surdi? Turkiston general gubernatorligi 1867-yilda tashkil etildi va 1917-yilgacha yashagan. Demak, to'g'ri variant sifatida biz 1867 va 1917-yillarni olamiz. Keyingi variant savolimiz raqamlar berilgan, raqamlarda shaxslar bor va o'sha shaxslarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni joylashtirishimiz kerak. 1. Mahmud Xo'ja Behbudiy va 2. Abdulla Avloniy tomonidan islom tarixiga oid asarlar yozilgan yilda yuz bergan voqealar, ya'ni aynan shu insonlar tomonidan o'sha asarlar yozilgan yilda bo'lgan voqealarni belgilashimiz kerak edi. Biz to'g'ri variant sifatida B javobni olamiz, ya'ni Ameta sindikatining tashkil etilishi 1909-yil va keyingisi ikkinchiga to'g'ri keladi, bolalar tarbiyasi, ya'ni tarbiya atfol 1910-yilda Buxoroda tashkil etilgan. To'g'ri variant sifatida biz B javobni olamiz, ya'ni Ameta sindikati va tarbiya atfol. Keyingi savolimiz, quyidagilardan to'g'rilarini aniqlang. Bizga jadval berilgan, jadvalda bir-biriga mos tushadigan variantni belgilashimiz kerak. Demak, biz to'g'ri javob sifatida 2 va 4ni oldik. Nimaga? Xo'p, ikkinchida Taraqqiy gazetasi berilgan bizga 1906-yil Ismoil Obidov. Haqiqatan ham Taraqqiy gazetasi 1906-yil 27-iyunda tashkil etildi Ismoil Obidov tomonidan. Va 4-chisi Shuhrat gazetasi 1907-yil Abdulla Avloniy. Haqiqatan ham Shuhrat gazetasi 1907-yil Abdulla Avloniy tomonidan tashkil etilgan. Keyingi savol. Quyidagi davlatlardan qaysi birining konstitutsiyasi 1867-yilda tashkil etilgan edi? Bizga variantlar berilgan. Germaniya. Germaniyada dastlabki konstitutsiya 1848-yilda amalda bo'lgan, tuziladi. 1848-yil. Keyinchalik 1866-yilda konstitutsiya qabul qilinadi Otto von Bismarck tomonidan va bu konstitutsiya 1919-yilgacha amalda bo'ldi va 1919-yildan boshlab Weimar respublikasi va Weimar konstitutsiyasi amalda bo'lgan. O'z-o'zidan Germaniya varianti 1867-yilga to'g'ri kelmaydi. Keyingisi, Usmonli Turk davlati. Usmonli Turk davlatida konstitutsiya 1876-yilda dastlab qabul qilingan. 1876-yilda qabul qilindimi? Demak, 1867-yildagi variant to'g'ri kelmaydi Usmoniylarga. Keyingisi, Bolgariya podshohligi. Bolgariya podshohligi tashkil etilishi u Bolgariya podshohligi keyinchalik tashkil topgan davlat hisoblanadi, ya'ni 1877-78-yillardagi Balqon urushlaridan oldingi ruslar bilan urushlar natijasida bu tashkil topdi va mustaqilligini e'lon qilingan. O'z-o'zidan 1867-yilda unda konstitutsiya bo'lishi mumkin emas. Chunki u bu davrlarda Usmoniylar istilosidagi davlat hisoblanardi. Keyingi variantimiz Avstriya-Vengriya D variant. Avstriya-Vengriya 1867-yilda birlashdi va imperiya tashkil topdi va shu yilning o'zida imperiyaning konstitutsiyasi qabul qilindi. Demak, to'g'ri variant sifatida biz Avstriya-Vengriya imperiyasini olamiz. Quyidagilarni moslashtiring. Ya'ni quyidagida davlatlar berilgan va hukmdorlarning nomlari berilgan, ya'ni hukmdorlar nima deb atalishi, misol uchun podshoh, amir, sulton, shunaqa holatda. Birinchimizda berilgan bizda Negus, ikkinchida berilgan Vasilievs, uchinchida berilgan Hadiv. Ya'ni shu raqamlardagi ataluvchi hukmdorlar qaysi hududlarda shunday nomlangan? Demak, birga biz A'ni to'g'ri deb olamiz, chunki Efiopiyada hukmdor Negus deb ataladi. Bu ma'lumot 9-sinf jahon tarixidagi ma'lumot, Negus. Keyingisi ikkinchi javobimizda Vasilievs deyilgan. Vasilievs bu Vizantiyada hukmdorlar Vasilievs deb atalgan yunonchadan podshoh degani. Bu 7-sinf jahon tarixidagi ma'lumot. Demak, 1-ga A, 2-ga C. 3 Hadif. Hadif bu Misrda hukmdorlar Hadif deb atalgan. Bu 9-sinf jahon tarixidagi ma'lumot 3-ga D. Demak, to'g'ri javob sifatida biz 1A, 2C, 3D variantlarini olamiz.
Keyingi savolimiz, xaritada belgilangan hudud bilan bog'liq to'g'ri ma'lumotni aniqlang. Bizda xaritada ko'rsatilgan hudud Yaponiya hisoblanadi. Va Yaponiya bilan qayerdan bilyapmiz Yaponiyaligini? Yonida Koreya yarim oroli joylashgan. Mana shu aynan Koreya yarim orolining janubiy tomonlarida Yaponiya tashkil etadi. Demak, to'g'ri variant sifatida biz ushbu davlatda chorak asr davomida 1300 sanoat korxonasi qurildi degan variantni olamiz. Haqiqatan ham 1867-yilda hokimiyat tepasiga kelgan Mutsuhito Medzi laqabi bilan davlatni boshqara boshladi va uning islohotlari natijasida chorak asr davomida 1300 sanoat korxonasi qurilgan edi. Bu to'g'ri variant. Keyingi savol. O'zbekistonda qo'shchi ittifoqi qaysi yillarda faoliyat ko'rsatgan? Bilamizki, dehqonlarning birlashmasi hisoblangan qo'shchilar ittifoqi O'zbekistonda o'sha 1-Birinchi jahon urushidan keyingi davr, ya'ni 2-Birinchi jahon urushidan oldingi davrlarda yashab o'tgan yirik tashkilot hisoblanadi. Bu tashkilot 1920-yildan to 1933-yilgacha bo'lgan davrda faoliyat ko'rsatgan. To'g'ri javob sifatida 1920dan 33gacha belgilangan javob olinishi lozim. Keyingi savol. Toshmuhammad Qoraniyoziy, Mahathir Muhammad qaysi soha vakillari ekanligini aniqlang. Ikkala insonni biz soha vakillari bilan joylashtirishimiz kerak. Demak, biz to'g'ri javob sifatida quyidagi variantni olamiz. Ya'ni Toshmuhammad Qoraniyoziy bu inson matematik olim hisoblangan. Ya'ni Qoraniyoziyga matematik olimni to'g'rilaymiz. Keyingisi Mahathir Muhammad bu inson doktor bo'lgan. Ya'ni doktor Muhammad Mahathir Muhammad bu inson davlat rahbari sifatida biz yaxshi taniymiz. To'g'ri variant sifatida matematik olim va doktor degan javob olinadi. Keyingisi Germaniya va Avstriyada hukumat boshlig'i bosh vazir qanday nomlangan? Germaniya bilan Avstriyada bosh vazir kansler deb nomlangan. To'g'ri variant kansler bo'ladi. Keyingi savolimiz tarixda 1980 va 1988 yillarda qaysi davlatlar o'rtasida urush bo'lib o'tdi? Aynan mana shu urush butun insoniyat tarixidagi eng katta mintaqaviy mojaro hisoblanadi. Bu urush 1980 yilda Iroq hukmdori hisoblangan Saddam Husayn tomonidan Eronga hududiy da'vo bilan chiqish natijasida vujudga keldi. Va bu urush eng katta talofatlardan biri. Unda 350 milliard dollar zarar ko'rdi har ikki davlat va 700 ming insonni yostig'ini quritgan. Demak, to'g'ri variant sifatida Eron va Iroq o'rtasidagi urushni olishimiz kerak. Demak, biz keyingi savolga o'tamiz. Umid nihollari va universiada musobaqalari har qancha muddatda o'tkaziladi? Bilamizki, vatanimiz O'zbekiston Respublikasi 1991-yil 31 avgustda mustaqilligi e'lon qilingandan keyin davlat rahbarlari tomonidan yoshlarga va sportga bo'lgan e'tibor har qachongidan ham kuchaydi. Va shuning natijasida Umid nihollari, universiada, Barkamol avlod kabi musobaqalar tashkillashtirildi va bular har 3 yilda o'tkazilish an'anasi belgilangan. Demak, to'g'ri variant sifatida siz har 3 yildan olasiz. Keyingi savol. O'zbekistonda qaysi tashkilot yozuvchi va shoirlarning ijtimoiy hayotdagi o'rni va nufuzini oshirish, ularning ijodiy salohiyatlarini ro'yobga chiqarish, moddiy va ma'naviy rag'batlantirish, munosib ish va turmush sharoitlarini yaratib berish uchun keng imkoniyatlar yaratmoqda. Ya'ni shunday yozuvchi ijodkorlarga kimlar yaxshi sharoit yaratib berishga harakat qilmoqda? Tashkilot nomini topamiz. Bu Do'stlar klubi degan tashkilot. Do'stlar klubi mana shu faoliyat bilan shug'ullanadi. Keyingisi Darya shahri qayerda joylashgan? Darya shahri qayerda joylashgan degan savol berildi. Uni mintaqaviy joylashgan hududini topishimiz kerak. Bizning variantlarimizda Suriya bor, Iroq bor, Eron bor, Pokiston bor. Darya shahri Suriyada joylashgan. Ya'ni IŞİD eng faol harakat qilgan hududlardan biri hisoblanadi. Keyingi savolimiz quyidagi qaysi xalqaro tashkilotga nisbatan ichki chegaralarsiz makon iborasi ishlatiladi? Demak, savolni qaytaramiz. Quyidagi qaysi xalqaro tashkilotga nisbatan ichki chegaralarsiz makon iborasi ishlatiladi? Bizda variantimizda NATO berilgan, Yevropa ittifoqi, Transatlantik ittifoq, Shimoliy Atlantika ittifoqi. Bilamizki, 1957-yildan boshlab tashkillashtirilgan Yevropa ittifoqi Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkiloti bo'lgan, Yevropa ittifoqiga aylandi. Yevropa ittifoqida joylashgan davlatlarda ichki chegaralarsiz makon hisoblanadi. Ya'ni ular osongina bir davlatdan ikkinchi davlatga, ya'ni misol uchun Fransiya fuqarosi osongina Belgiyaga yoki Belgiya fuqarosi osongina Germaniyaga o'tishi mumkin. Ularda ichki chegaralar yo'q, bemalol o'tish imkoniyati mavjud. Mana aziz o'quvchilar, sizlar bilan tarixdan, ya'ni asosiy bloklar uchun tushgan testimizning tahlilini yakunladik. Siz uchun foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi videolarimizda boshqa fanlarning ham tahlillari xudo xohlasa beriladi.